Özünü çarçıtıp koyma. Aldırışının zörüriyeti yok. Allah'ın tövgüsünün hikayesini etip bereyim. Vakaliklarını tez etip berey. Allah'ın tövgüsü Samud kavmi özlerinin peygamberi Salih'ten talep kılgan peygamberlikning alameti ve pakit sübtedi tağının işiden çıkıptı. Lekin Samud kavmi işideki bir kısım yaman kişiler bu tövgünün özler işi turganlığı açık kelip onu yoktışını planlaş üçün bir yer yığılıptı. Salih bizden muşu tövgü toğup boğandın keyin sütünü işsen bulduğanlığını eytip atıdı. Tövge degen top doğru 5 yıldan keyin toğudu. Biz muşu halatda 5 yıl kütemdik. Ha? Oylap bak. Yok, bu bek uzun vakit. Bizning zeminimiz ilgari bosh qabila arsida Samud zemini deb to'nilatdi. Endi tövgi zemini deb atiladigan bo'lib qoldi. Biz bu tövgünün toğup bizge süt berişi üçün az degende 5 yıl kütüşümüz gerekken. Ağrıp qaldın mı? Yo'q, tug'ish oldida turyapman. Sen tug'ilg'ili oran 3 kun bo'lgan tursa, qandoqsiga ona bo'la olaysan? Sana ilgari aytganimdek, mening insonlarning son hisoblari yoki hayvonlarning tabiati bilan qilchi munosabatim yo'q. Men bo'layotgan ishlarga faqat buyurilg'uchi xolos. Charchudingmi? Yo'q. Men boshqacha bir hissiyatda bo'layapman. Men o'zimni qo'rsiqimdagi tayliqimga chambarchas bog'langandek his qilyapman. Onundan ensirayapman. Onu ko'may turib seg'inyapman. Nemishqa yig'laysan? Bu hayot yaratquchi zotning go'zal sovg'isi. Şoňa biz bu soğudan xushal bolup, bununğa qarta Allah'a şükür qilib, tasbih etişimiz gerek. Ta qaptildagi kishilar to'piga qarg'ina, ular sening tezroq dunyoga kelishingni kutib atqanlar. Sen men uchun bu dunyodagi ikkinchi alomat. Allah'ın tövgüsü balasını ana şundaq bezligen peyti uxlap qaptı. Lekin o keyinki kunlarda o'zini nimalarning kutib turganligini bilmaydi. Tamoq yeyotganda o'ynama. Yaxshi, sen itoatman huvarsan. Huvar sening isming. Barliq yangi tug'ilgan tayloqlar huvar deyiladi. Sana nemi kerak qizchaq? Kechiring muborak to'yga. Bu kapsiz meni g'aflatga qo'yib bu yerga kelibapti. Uni mayliga qo'yg'in. Balkim uning qo'rsi qashqandi. Biroq bugun sizning balangizning emidigan kuni, u texi tunigili sutingizni qang'uchi ishgan. Eshqisi yo'q. Uni yaqin kelgili qo'y. Allohning to'ygisi. Siz nima degan yaxshi? Nima degan sehi? Siz bizning balamizni o'zingizning imayotgan balangizdan a'lo bildikansiz. Allah sizni o'z panohida saqlasin. Samud aholisining hammasi sizga yaxshi duolarni qiladi. Biz ilgari nihoyat qiyinchilikda yashaydik. Bu yerda siz ko'rib turayotgan tog'ni teshib salingan cho'ng-cho'ng saroy va uylar bo'lsa-mu, kambag'allar yanada tuzukroqdek bir narsa topolmaydi. Allohga shukr, Alloh sizga barakat bersin. Jiq gap qilib sizni bearam qilib qo'ydim. Qizingizning qo'rsi qashqan har qanday vaqt keling. Endi sening navbating keldi, balam. Hammamiz qullar va hayvonlar bilan birga suv ichgili o'stan bo'yiga ketyapmiz. Qiziq. Kesip aytmanki, o su hammaylarga yetmaydi. Cho'qim o'stan bo'yida qon to'kiladi.
Şundaq bo'lishini umid qilaman. Tunagin bir shishim aroq sotolmadim. Hammaylar to'gining sutini ichib qinishib, mendan aroq setib olish hech kimning xiyoliga kelmadi. Suvning qishidagi qistonchilikni ko'rgan chig'imizda Salih bilan aniq bir nima deyishmasak bo'lmadi. Cho'qim bir nima deyli. Tushundinglarmi, ha? Boshqalar kelmadimi, ha? Allohning fazli bilan hammaylar qonduqdek suv ichib ketdi. Qandaqsiga qistonchilik tufaylidan qalaymaqanchilik chiqmadimi? Salih alayhissalom kishilarni tartibga solgandan keyin hammaylar suv ichib qaytishdi. Biz eng oxirida ichayotimiz. O'zdan oldinglarda turibdi. Qani ichinglar. Salih, Samut qavmini qandoq tartibga sola olgandi? U kuch ishlatmay turib, qandoqmi ularni o'ziga itoat qildira olgandi deyman. Qiziq. Men Samut qavmining cho'ng kichik hammasiga yetgudek sut berishim uchun suvdan ko'proq ichishim kerak. Allah Taala o'z payg'ambariga suvni bir kun to'yga ichib kishilarga sut berishini, yana bir kun kishilar suv ichib to'yga o'zining bolasini emitishini vahiy qilibdi. Bu muqaddas ilahlarning haykallari. Fursatni g'animat bil. Eng yaxshi ilahning bahosimi bak arzon. 2 iloh setib olsang, yana bir hadiya qilaman. Qani kelinglar. Muqaddas ilahlarning haykallari. Mendan bu ilahni setib olsalar hazratlari. Bu har qanday gunoh va yomonliklarni qilishga yo'l qo'ydi. Sen Salih alayhissalomning namozgohi oldida but setib otamsan. Sarang bo'ldingmi? Gap qila. Qarg'anda sana birmi iloh sotamaydigandek qilaman. Hech kim mendan birmi iloh setib olay demadi. Yana o'rni baq. Zo'ri tepilsa, ularni setib olishga majburlasang bo'ladi. Begim qo'sqim ichib ketdi. O'zimdan beri sizlardan ish haqqimni ololmayapman. Mana bu iloh sening ish haqqing bo'lsin. Men buni nima qilaman? Bu faqat foyda ziyon yetkazmaydigan bir butqu xolos. Ahvol bag'an siri yomonlashib ketyapti janoblar. Kechiringlar. Samut qavmining katlari bo'lgan sizlarni demakchiman. Sen bizni masxara qilmoqchi bo'lyapsan. Balki sizlarning ilgirki hayvitinglar va shon sharifinglarni qaytirib kelay deyotgandiman. Bu mumkinmi? Salihning dini ziminda bag'an sir yamrab, bizning manfaatlarimizni vayron qilyapti. To'g'ri deysan. Kishilar hashamatlik o'ylarni setib olishga qiziqmaydigan bo'lib qoldi. Salih ularga bu dunyoga qiziqmaslik, oxiratni kutish haqida ta'lim bergili turdi. Botlarmi shundaq? Hech kim bot setib olay demaydi. Hatto bu ish botlarni haqoratlash darajasiga yetib beryapti. Yelan chayon zar so'dsimi kasotlashib ketdi. Hammaylar tinch yashaydigan, hech kim pichoqqa yoki bir asal qochsiq zar solmaydigan bo'lib qoldi. Hammaning sababchisi mushu to'ga. U bizning zaminimizga kelgandan beri bizga faqat ovorchilikni ep kelyapti. U tashqi oynib, aslidagidek taqi oynib ketgan bo'lsa-chi. Bo'lmasa u o'lib, uningdan biraqli qutulsaqchi. Mana bu birdan bir chora. Biz u to'gini o'ldirib yetishimiz kerak. Nemishqa, gap qilmaysizlar-ku. U to'gini o'ldirish Salih payg'ambarga qarshi chiqqanlik. Bu bek xatarlik ish. Men o to'gini o'ldirishga qo'shilaman. Lekin uni kim o'ldirdi? Men qila oladigan birini bilaman. Kim u? Bizning bir hamroyimiz bor. U aroq ichsa aqli o'shini yo'qotib, sarangladek bo'lib qoladi. Mana shu odam o to'gini o'ldirib, mushkulchilikni tugatalishi mumkin. Yaxshi gap qildim. Haqiqatan yaxshi gap. Biz uningga o'zini butunlay untug'dak aroq beraylik. Ondan uningga ish qilishdan birini berib, to'gini o'ltirgizib yetaylik. U vazifasini tamomlasin. Qandaq? Nim bo'ldi? Chopsan o'rningdan tur, tez. Balamni imitayotganda o'rnimdan tursam bo'lmaydi. Sen xatar ishchida.
Balamның haldan yaxşı xəbər almasam, texmi xətər içində qalaman. Sözümni anla, ular seni öldürməkçi. Kimlər? Zümündə buzuqçılıq qıldığan, heç nə ıslah qılmaydıgan 9 kişi. Ular bir həmrayının qoluğu bir qılış tutquzdu. O sən tərəfki kelivatıdı. Allah xalığını boludu. Qaçmamsan? Allah'ın hükümüdən qandaq qaçıman. Ben seni öldürmekçi buluvasam, qandaqsıga bundaq bexaraman oltırsan, ha? Meni nemişqi öldürməkçisən. Sen bizden hayatımızda buzdun, şunu öldürmen. Bu diginin toğru bolmadı. Sizlərinin həyatınla əslidələ buzuq idi. Allah'ın peyğəmbəri Salih onu yaxşıladı. Mən onun peyğəmbərlikinin bir paket idim. Mening toğuluşum bir paket, taylaqlışım yeni bir paket. Hər gün sizlərə süt berişim 3-cü paket. Mən sizlərni əzəldən tanımasammı, yəni sizlərə süt verdim. Emivatqan oğlumның rızqını sizlərə bölüb verdim. Allah'ın mərhəməti bilan sizlər sütkü qandыңlar. Allah'a şundaq şükür eytamsizlər. Neme desen, bər. Ben seni çokum öldürüydim. Mening öldürülüşüm muşu zamandagi pak kişilərinin öldürülüşüge oxşaydı. Ağzını yum davatı ben. Hay! Ana, ne oldu? Ənsirmə oğlum. Mən üçün xursand bol. Mən hazır bədən türməsindən qutulub ən gözəl dünyaya ketavatımən. Yamanlıqdan, zulümdən və buzuqçılıqdan xali gözəl bir dünyaga. O dünyadakı həmmə нәрsə xuda Allah'ın peyğəmbərə oxşaşlı yaxşı. Sən ananın yaxşılığı erişini yaxdırmamsan. Yığlama, gülümsirgin. Mening ularning payg'ambari Salihning degan gaplarga ishongim kelmayotidi. U bizga o'yinglarda 3 kun qong'uchi o'ynab kulib elanglar. Bu yolg'oni yo'q va'da degan edi. Bu onun nima degani? Balkim ona bizga qarshi qo'shin to'plash uchun 3 kun vaqt ketadigandı. Agar uning urush qilish niyati bo'lsa, albatta to'g'risi o'ldirilgandan keyinla ochiqig'i chidamay urush qilgan bo'ladi. 3 kundan keyin kishilar u to'gining o'ldirilganligi haqidagi barliq ishlarni unutib ketdi. Bizning mo kuch-quvvatimiz asliga kelib, barliq ishlarning tizginini qo'limizga olamiz. Men Salihni bu yana tashlab yiroqlar ketadigan deb angladim. Bu mag'lub bo'lganligini e'tirof qilganlik. Durust, Salih siyantatdi. O nima deyishni bilmaydi. Ondaqda biz Salih va uning to'g'isidan qutulib qalbi qilganligimizni tabriklayli. O to'gini o'ltirgan qahramonning sharfiga sharab ichayli. Ha ha! Biz 3 gündən beri to'xtamaymayotimiz. Bək charchab ketdik. Salih alayhissalom bizni kuchimizning yetishicha to'xtamay tez mengashga buyurdi. Nima qo'rqinch ovoz bu? Bu ovoz Samudning zimiridan kelyotidi. Biz uni 3 kunlik yiroqlikda turibmi anglayotimiz. Samud aholisining ahvoli nima bo'lib ketgandi? Ular zaman bilan qo'shib teptiz qilinib etishga loyiq. Bu ularning qilmishining jazosi. Biz haqiqatan sinash uchun ularga tish to'gini avatimiz. Salih, ularning nima qilarini kutgin, sabr qilgin. So'ning ular bilan to'gining o'ttirisida bo'linganligi, qaysisining navbatgasi shuning hozir bo'ladiganligini ularga uqtirib qo'ygan. Ular birodarini to'gini o'ltirishga chaqirdi. U qilishni elib to'gini bo'g'izladi. Mening azobim va ogohlantirishlerim qandoq ekan?
Shubhisizki biz ularga qattiq bir ovozni avatib baliq qilish bilan ularni qo'ton yasovchining tashlandiq shoxshumbullardek qilibatdik. Ular Alloh rost aytdi. Shundaq ular tashlandiq shoxshumbullardek bo'lib ketdi. Ular hayvonlarning eg'illarining ostida turadigan paxallarning uvoqlariga o'xshab qoldi. Ular o'zlarining shuncha saltanati, kuch-quvvati va mol dunyosi turg'liq shamolni xolga yerga uchirtib ep keta oladigan kichik paxallarga o'xshash bo'lib qoldi. Qarag'anni butun xel saqayib qolgan o'xshaydi. Saqayganliging uchun Allohga shukr et, aychiqim. Qani, senmo yaxshi to'gilarga o'xshash sabrjon, bardam bo'l. Yo'lingni davomlashtir. Mamnuniyat va vaqt tuyg'usi bilan vazifangni ado qilgin. Yo'lga chiqaylik. القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى رسالة فيها محبة وخير وسلام، رحمة من المولى تعالى. ولكل حيوان معجزة، حكايات كتير عبرة وعظة، تعالوا نفهم الحكاية وإيه غرضها وقصدها. مضروبة لينا الأمثلة، سهلة وبسيطة المسألة، حلوة الحياة طول ما القلوب خايفة يا ناس على بعضها. الحيوان لو سمع الندى للفدا عن روحه يتخلى، التضحية من ضمن صفاته اللي بيها بيتحلى. المفروض إننا نتعلم من كل ده على فكرة إن العمل الصالح دايم في الدنيا وفي الآخرة. كل حيوان معجزة، حكايات كتير عبرة وعظة، تعالوا نفهم الحكاية وإيه غرضها وقصدها.